Hali "Uddalab bo'lmas topshiriq" degan kinoni ko'rgan bolalar уже katta bo'lib qolibdi shekilli. Eshitdinglarmi? Fransiyadagi eng mashhur muzey bor, Luvr. Ashuni o'g'irlab ketishibdi. 7 minutda o'g'irlab ketishibdi. 7 minutda, tasavvur qilinglar. Masalan, oddiy narsalarga kulasizlar, men aytib bergan ba'zi narsalar. Men mana shunaqa narsalarga kulaman, mana shunaqa yangiliklar chiqsa. Nimaga? Chunki men o'ylardimda, uyga kirish uchun qanaqadir muzey, haliginaqa лазерный yo'llar, kanalizatsiyalar, hali trubalarni ichidan o'tish kerak. Yo'q, bitta shatini shunday qo'yishibdi derazaga, shunday chiqib turib olib ketishibdi. Kamera ham yo'q ekan haligi joyda, tasavvur qilinglar. U men hayron qoldim. Men охрана ham shu kuni Toshkentdagi pivo festivalida aytgan, конечно, yer yuzida hamma тупой lashida bo'lgan. Endi hozir aytishyapti ekan, u ana anaqalarni olib kelib bersanglar qaytarib, biz sizlarni qamamaymiz deyapti ekan. Men тупой manmi? Sizlar o'ylaysizlarki, yer yuzida hamma qamalib o'tirgan o'g'rilar hali o'g'irlagan narsasini qaytarib bermagani uchun o'tiribdimi? Yo'q, o'g'irlik qilgani uchun o'tiribdi ular.